Qalaysizlar, o'rtoqlar? O'zimdan bir ikkita narsalar zakaz qilgandim, shularni ko'rsatmoqchiman sizlarga. O'tgan safargi shampunim tugadi, mana bu shampunni ishlatib ko'rmoqchiman bu safar. Mumiyoli и asalli. Ishlatib ko'rmoqchiman, qanaqa bo'lsa. Hidi вроде бы нормально. Да, asalni hidi kelar ekan. Nimagadir mana shunaqa har xil shampunlarni ishlatib ko'rgim kelyapti oxirgi paytlar. Keyin mana bu nima, body cream. O'tgan safar ham olgandim, shuni rosa, voy, sevib ishlatyapman boru, tugadi o'tgan safargi. Bakara духи sini body kremi. Shunaqa hidi boru, духи sepmasanglar ham bo'ladi mana shuni unaqa qilgandan keyin, surgandan keyin. Keyin mana bunaqa zakaz qildim. Kiyimlarimda, qora kiyimlarimda chang o'tirib qoladi, o'shani changini tozalash uchun. Voy. Mana sirg'ala yoqib qoldi menga. Hozir taqib ko'rsataman sizlarga. Chiroyli, yarashdim. O'zimga yoqdi. O'zimga yoqdi, chiroyli. Shunaqa, shu keyin magazindan choy oldim. Ikki xil. Jasmin choy bilan romashkali choy oldim.